أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Biz ayollarning bir-birining ustidagi haq huquqlari, mas'uliyat, majburiyatlari haqida to'xtalib o'tdik. Avval erlarning ayollar ustidagi haqlaridan ba'zilarini sanab o'tgan edik. Yana asl tipimiz erlarning ayollar ustidagi haqqi Allohning va uning payg'ambarining haqqidan qolib qolsalar muhim o'rin turdi. Mushu masalani Shayxul Islom Ibn Taymiya Majmu'ul Fatawoda ochiq o'tirib qo'ygan. وَلَيْسَ عَلَى الْمَرْأَةِ بَعْدَ حَقِّ اللَّهِ وَرَسُولِهِ أَوْجَبَ مِنْ حَقِّ الزَّوْجِ. Erninki ayol kishi ustidagi haqqi Allohning haqqidan va Allohning payg'ambarining haqqidan qolib qolsalar vojib bo'lib ustiga tushadi. Ya'ni erning haqqi ustiga tushadi degan. Demak, erning ayol kishining ustidagi haqqi Alloh va uning payg'ambarining haqqidan qolib qolsalar muhim, ya'ni vojib. Albatta, ayollarning ham o'z erlari ustida haqlari bor. Ba'zi erlar bahramon bo'lmagan haqlardan Alloh subhanahu va taolo ayollarni bahramon qilgan. Bu ayollarga berilgan bir ne'mat. O'z navbatida inshaalloh uni ham bayon qilamiz. O'tgan qitimliq suhbatimizda erlarning ayollar ustidagi haqlarining qatoridan sanab kelib, eng oxirida erning ruxsatisiz uyiga odam kirmaslik haqida to'xtalgan edik. Vaqt munosabati bilan o'tgan qitimliq suhbatimizda qisqacha deb aytib ketgan. Bir qism savollar zihnlarga kelgan bo'lishi mumkin. Shu vajidan shuni qisqacha qilib azroq kengaytamiz. Avval ayol shu narsani bilish kerakki, oila, ayollik oila zimindagi eng muqaddas, hurmatlik joylardan birisi. Xuddi Alloh subhanahu va taolaning ziminda bekitib qo'ygan ba'zi muqaddas joylaridan qolib qolsalar, masalan, Ka'batulloh joylashgan Makka mukarrama, Masjidun Nabaviy joylashgan Madinatul Munawvara, Masjidul Aqso joylashgan Baytul Muqaddas qatorliq mushu rayonlarni qolib qolsalar, yer yuzidagi eng muqaddas, hurmatlik, barakatlik o'rin dal ayol yashagan oila. Shuning uchun ayol bu hurmatli, bu muqaddas joyni qo'g'dishi lozim, himoya qilishi lozim. Ichki, tashqi buzg'unchiliklardan har vaqt himoya qilib turishga to'g'ri keldi. Bo'libmi, oilaningki omonati uning topshirilgan, ayol kishi bunga bakrak ahamiyat berishiga to'g'ri keldi. Er kishi sirtda yurdi, ammo ayol kishi davomli degidek shu uyda o'tirganlikdan, mandaq aytganda shu uyninki oil ichida xuddi xo'jayinining o'rnida turdi. Umum jihatdan oilaning boshliq er kishi bo'lgan bilan, lekin uyda ko'p tug'anligi, uyninki tafsiliy ahvollarini yaxshi bilganlik nuqtasidan uyning omonatini ayollar ustiga olgan bo'ladi. Shu vajdan bu muqaddas, hurmatlik joyni qo'g'dashda ayollarning to'hfasi favqulodda zo'r. Biz to'xtalayotgan mazmunda ham erning ruxsatisiz uyiga odam kirmaslik da'vatimiz, demak, ayollarning ham bu yerda ma'lum darajada huquqining borligi va oilaning shu ayollarga ham ma'lum darajada topshirilayotganligi shu mazmundan ham chiqadi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan kelgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi iznihi va la ta'zana fi baytihi illa bi iznihi degan. Ya'ni ayol kishiga eri uyda bor turib, uning ruxsatini olmay nafl ro'zlarni tutishi halol bo'lmaydi va erining iznini olmay turib uyiga odam boshlashi ham durust bo'lmaydi, halol bo'lmaydi degan mushu so'ziga asosan ko'proq oilaning uyininki ayol kishi qolib qoladiganligi, ayol kishining erining ruxsatini olmay turib uyiga odam boshlamasligi lozimlik chiqadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotining eng oxiridagi so'zlagan xutbasida, ya'ni Hajjatul Vido, vidolish xutbasida ham mushu mazmunda gap qilib, buni Imom Muslim o'zining hadis to'plamlarida keltirgan. Erlarga nasihat qilib kelib, anadan keyin ayollar haqida to'xtalib, men so'zimizningki temiz shu ayollar haqida bo'layotganlikdan biz ayollar aloqador tarafini deymiz. Sizlar ayollarning ustiga ham bir haq tushadikin, erlarning haqqi tushadikin, erlaringlarning hujurisiga o erlar yomon ko'radigan kishini boshlamaslik deb kelgan. Hayotining eng oxirida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana mush masalani ham unutib qolmay ta'kidlagan. İnsan hayotining oxirida eng muhim masalalarni qo'lastidagi kishilarga, ahli ayol bolalariga, do'st yaronlarga vasiyat qildi. Payg'ambar alayhisalom hayotining oxirida so'zlagan Hajjatul Vidoda ham mana bu masalani o'tirib qo'ygan.
Yani kishi yomon ko'radigan, kishi xolamaydigan kishini uyga boshlamaslik. Mana bu erlarning ayollar ustidagi muhim haqlardan birisi. Erning iznisiz dedik. Andaqda izni verilgan kishilarni uyga boshlasa bo'ladiganligi shu hadisdan chiqadi. İzni qancha xil bo'ladi desa, izni asosiy 2 xil. Birisi urfiga asosan bilamiz. Erning ruxsatini urf odatga asosan belgilaymiz. Urf odatda ruxsat qilingan kishilar bo'lib qolsa, erning og'zidan alohida so'z elishning hojati yo'q. Masalan, ayol kishiningki ayollardan bo'lgan qo'shnilari va yoki yaqin o'tayotgan do'stlari, hamrohlari, ma'lum bir darslarni birga olgan savodoshlari qatorliq urf odatda o'zaro yo'qlashib turadigan, o'zaro ahvollashib turadigan kishilar bo'lib qolsa, erning og'zidan labziy xarakterlik bir izni elishninki hojati yo'q. Ammo ana shu qo'shnilaridan yoki yaqin yo'riqlaridan, savodoshlaridan, do'st yoralaridan agar eri cheklab qo'ygan kishilar bo'lib qolsa, falonchi bizning uyga kirmasin degan bo'lsa, bu chog'da ham ayol kishiningki buning rioya qilishi vojib. Ana shu kishini yo'ldishi yomon ko'rgan kishining qatorida ko'rib, uyiga boshlamaslik to'g'ri keldi. Bu birinchi xili. Urf odatga asosan erning iznisini, ruxsatini bilish. Normalda tam qo'shnilar ara kirib chiqishlar bo'ladi. Yani ayollar arasida o'zaro bir-birining uyiga kirib chiqish bo'ladi. Buni normalda erlar cheklamaydi. Yani urf odat ana shu xil qoidani, shu xil odatni yetildirgan. U mayli ana erning ig'zoki, labziy xarakterlik bir ruxsati bo'lmasa-mu, tam qo'shni bo'lganligining o'zi uyga kirishini ruxsatga aylantirdi. Shunga mana bu shunday urf odatda ruxsat qilingan kishilar bo'lib qolsa, erning ig'zoki, labziy iznin elishning hojati yo'q. Lekin shuni men ta'kidlab qo'yamiz yuqori dedik. Er cheklab qo'ygan bo'lsa, o çağda uyga boshlash yana durus emas. İkinci xarakterlik izni, labziy xarakterlik izni. Yani er kishi ochiq qilib ayol kishiga falonchi kirsa uyga mayli, masala yo'q. O'zingiz xohlagan kishilarni uyga kirgizing yoki o'zingiz xohlagan po'kinchini, falonchini uyga kirgizsangiz mayli deganga o'xshagan va yoki ayol kishi so'ragan vaqtida falonchi uyga kirsa bo'lamdi, uyga boshlasam bo'lamdi deb so'ragan vaqtida er kishi ochiq qilib bo'ladi, mayli degandek bir javoblarni bergan bo'lsa, labzi yana ig'zoki javoblarni bergan bo'lsa, bu ham shu iznining qatoriga kiradi. Endi mushu masalada darhol zihnlarimizga keladi, ayolning ota-onasi bo'lib qolsa-chi, ayolning aka-inilari bo'lib qolsa-chi, ya'ni mahram bo'ladigan tuqqanlar bo'lib qolsa-chi, bularni uyga kirgizishda erningki ig'zi qarash kerakmi? Erning ruxsatini olish kerakmi? degan bir savol zihnlarga keladi. Ayolning o'zininki ota-onasi kabi yoki aka-inilari kabi, ya'ni mahramlari kabi bu kishilarni uyiga boshlash masalasida erdan izn elinamdi deganda ulamolar o'rtasida asosliq 2 xil ko'z qarash bo'lgan. Bir turkum ulamolar ota-onasi bo'lgan taqdirdami erdan izn elish lozim desa, bir turkum ulamolar izn elishning hojati yo'q. Bu aslida silrahim ulash talab qilingan yaqin yo'riqlari, shuning uchun izni ketmaydi buningga degan shu 2 xil qarashga ega bo'lgan. İmam Abu Hanifa, İmam Maliklar er kishi ayol kishiningki ota-onalarini uyga kirishdan cheklab qo'yish to'g'ri bo'lmaydi, durust bo'lmaydi. Iznisiz uyga kirsa bo'ladi degan qarashni o'tirib qo'ygan. İmam Shafiy va yana ba'zi Hanafiy olimlari er kishi ayol kishiningki o'zining yaqin ota-ona kabi urug' tuqqanlarini uyga kirishda cheklash huquqi bor. Izni elib kirishiga to'g'ri keladi degan qarashni o'tirib qo'ygan. Hanbali mazhabidagi olimlar er kishiningki ayolning ota-onalarini uyga kelib ziyorat qilishdan cheklash haqqi yo'q. Bu silrahimni uzib qo'yganlik. Agar shu ota-ona yoki boshqa urug' tuqqanlar, ya'ni ayol kishining mahramlari uyga kelish sabablik oila buzilishga boradigan ba'zi ziyonlar ko'rilsa, ya'ni kelganlar fitna teriydigan, ayolning orasini ayirib o'tadigan, shunday mijoz xarakterlari, yomon axloqlari bo'lgan bo'lsa, bu chog'da er kishi cheklasa joiz oila kirishni degan ko'z qarash o'tirib qo'ygan. Ammo shuncha kuchliroq ko'z qarash, agar shu ayol kishining uyiga uning ota-ona va yoki boshqa urug' tuqqan mahramlarining kirish sabablik agar bir ziyon ko'rilmasa, ya'ni ayolning orasini ayirib o'tadigan, o oilada bir fitnaga sabab bo'lgan gap so'zlarning paydo bo'lishidan